mamlakatimiz bo'ylab yangi o'zbekistonda el aziz inson aziz shiori ostida madaniy ma'naviy, ma'naviy tadbirlarni o'tkazish doirasida 160 dan ortiq kino va teatr aktyorlari shoir va yozuvchilar surxondaryo viloyatida bo'ldi hafta davomida davra suhbatlari kino filmlar namoyishlari hamda gala konsertlar tashkil etildi muxbirimiz behzod qodirov lavhasi shu haqda. madaniyat karvoni ma'naviyat festivali hamda milliy filmlar taqdimoti festivalning navbatdagi manzili surxondaryo viloyati bo'ldi tungi soat 12 bo'lishiga qaramasdan 160 dan ortiq ijodkorlar termiz xalqaro aeroportida tantanali ravishda kutib olindi biz esa ular bilan suhbatda bo'ldik Bilasiz, mana shu madaniyat karvoni shunaqa bir zo'r festival bo'ldiki hamma ijodkorlarimizni birlashtirdi biz ijodkorlar uchun ham bu shunaqa bir katta anjumanga aylanib qoldi har bir ijodkor hozir o'zini chiroyli chiqishlari bilan xalqimizni yanada bir kayfiyatini ko'taradigan darajada chiroyli ijod qilishyapti madaniyat karvonida juda ko'p ijodkorlar bor chunki bu yoqda olimlar ham bor aktyor shoir qo'shiqchi bastakor va har xil turdagi ki insonlar kelyapti festival o'z ishini erta tongdan boshladi ijodkorlar reja asosida guruhlarga bo'linib vohaning bir nechta hududlariga konsert kino taqdimot davra suhbatlari o'tkazish